Mana shu yerda hozir qancha odam o'tiribsiz? Ichimizda eng yaxshi odam, eng obro'li odam, eng yaxshi farzand tarbiya qilgan odam desam, qo'shilasizlarmi? Bu minib yurgan mashinamiz bilan bizni obro'yimiz, mahallada ko'tarib qo'ygan imoratimiz bilanmi bizni obro'yimiz, yo hozir egallab turgan mansabimiz bilanmi? Insonni obro'si qanday farzand tarbiya qildi, qanday oila barpo qildi, mana bu bizni yuzimiz. الولد سر الوالدين. Farzand ota onaning siri, yuzi. Bizni isbotimiz, bizni mehnatimiz, bizni kimligimiz mana shu farzandlarimiz. Chunki farzand ota onaning mehnatining mahsuli. Bu farzand noqobil bo'lsa, demak, ota onani kamchiligi. Qobil farzand, yaxshi farzand bo'lsa, ota onaning mehnati samarasi, duolari. Shuning uchun, azizlar, bugun farzand tarbiyasidan muhim ishimiz yo'q. Bugun mehnat qilyapsizlar. Nima uchun mehnat qilyapsizlar? Bola chaqa deb, ro'zg'or deb. Mana hozir shu o'rta yosh, mana shu 40 yosh atroflaridagi yigitlarimiz yelkasidagi tashvish shu: to'y qilaman, qiz uzataman, bolamni o'qishga kiritishim kerak, farzandlarni o'qitish, uylantirish, uzatish, imorat qilish, bola chaqa bilan. Ota ona farzand uchun yashaydi, farzand uchun mehnat qiladi, farzand uchun gunohkor bo'ladi.